Do'stim, shoshmang, 1 minut shoshmang. Shu videoga like bosib, tarqatib qo'ying, storyga qo'ying. Bu ukamizni ko'rasizmi? 11 yosh. Ismingiz nima sizni? Eldor. Eldor 11 yosh, 2022-yildan beri rak kasali bilan davolanib kelyapti. Iltimos qilamizki, sizlardan shu odamga yordam beringlar. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerlardan kabel o'tib, bir ichdan kelib oshqozonga kelgan. Ko'ryapsizmi? 11 yosh, hali siyolmaydi. Ko'ryapsizmi? Qonni ishib ketganmi kasallik. Iltimos qilamiz, yordam beringlar shu oilaga. Tojikistondan bo'lishadi. Oyog'ini qarang, ishib ketgan. Men ham yosh bolalarga o'xshab chiqib o'ynasam deydi, lekin ko'chaga chiqsam bolani ko'rib yig'layman dedi. Otasini ko'ryapsizmi? Ko'zda yosh. Necha yillar bir kasallik bilan davolanib kelyapti. O'yindan boshqa hamma narsani sotib bo'ldim dedi. Aka nima deysiz? Assalomu alaykum, ahli. Aka-ukamni so'pirlar deydi. Iltimos shu bolam uchun yordam beringlar, shu bolam oyoqqa turib o'ynab ketsinlar. Ko'chaga olib chiqsam yig'laydi, har kun meni olib chiqmang deb. Iltimos aka-ukalar shu bolam uchun yordam beringlar. Sog'ayib shu oyoqqa turib, sizlar farzandlaringga o'xshab o'ynab yurishni xohlayman. Opa nima deysiz xalqasizni ko'rib turganlarga? Farzandimiz sog'ayib ketishiga yordam beringlar. Boshqalarning farzandi qatori o'g'lim o'ynab kulsin, uylansin, farzandli bo'lsin. Biz agar pul yig'ilmasa, bu yuragimni bittasini sotishni plan qilib turibmiz. Yordam beringlar. Shu o'g'lim sog'ayib ketsin. Iltimos sizlardan. Do'stlar, eshitibsizlar, даже yuragimni berishga tayyorman deyapti. Iltimos qilamiz shu oilaga. Mana shu hayit kunida yordam berib, o'z qo'llaringizni cho'zinglar. Sadaqa raddi balo deydi. Ekranga o'zlarining kartalarini va WhatsApp'larini qo'yib ketaman. Moskovskiy oblastida yashashadi bular. Telefon qilib bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Ehson qilmoqchi bo'lganlar bemalol o'zlariga ehson qilishlari mumkin.